Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan sevimli kuzatuvchilarimiz. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Mitvoy bolalar supermarketiga shunaqa ajoyib ko'rinishdagi ko'ylaklarni обзор qilamiz. Birinchi navbatda men sizlarga 6 oylikdan 18 oylikgacha bo'lgan qizaloqlaringiz uchun mos keluvchi, Turkiyada ishlab chiqargan shunaqa chiroyli ko'rinishdagi ko'ylaklarni ko'rsatib o'taman. Bolerosini alohida qilib kiydirsa ham bo'ladi. Nafaqat oq ranglari, balki shunaqa pushti ranglari ham bor. Bular narxi esa 119 ming so'mdan. Va keyin ko'ylakchalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Bular narxi 109 ming so'mdan. Buni ham bolerosini alohida qilib kiydirsa bo'ladi. Bu ham Turkiyada ishlab chiqargan. Va keyin ko'rsatmoqchi bo'lgan ko'ylakchamizni ham o'lchami 6 oylikdan 18 oylikgacha bo'lgan farzandingiz uchun mos keladi. Bular narxi esa 104 ming so'mdan. Va keyin ko'rsatmoqchi bo'lgan ko'ylakchalarimiz shunaqa chiroyli ko'rinishga ega. Ikki xil ranglari bor. Bular narxi esa 109 ming so'mdan. 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan qizaloqlaringiz uchun shunaqa chiroyli ko'rinishdagi ko'ylaklarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Turkiyada ishlab chiqargan, orqalariga, ko'rinishiga, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Nafaqat yashil ranglari, balki shunaqa chiroyli ko'rinishdagi pushti ranglarni ham xarid qilishingiz mumkin. Narxi bor yo'g'i 215 ming so'mdan. Shuningdek, keyin ko'rsatmoqchi bo'lgan ko'ylakcha 1 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan qizaloqlaringiz uchun mos keladi. Shunaqa chiroyli ko'rinishga ega. Kostyumchalarni alohida qilib kiydirsa ham bo'ladi. Nafaqat oq ranglari, balki shunaqa pushti ranglari ham bor. Sifatiga, ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Bular narxi esa 129 ming so'mdan. Keyin ko'rsatmoqchi bo'lgan ko'ylakchamni o'lchami 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan qizaloqlaringiz uchun mos keladi. Ikki xil расцветка si bor. Shunaqa qizil ranglarni ham topishingiz mumkin. Narxi esa 149 ming so'mdan. 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan o'lchamining narxi esa 162 ming so'mdan. Va keyin ko'ylakchalarimizga ham ahamiyat beramiz. Shunaqa chiroyli ko'rinishga ega. O'lcham 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan qizaloqlaringiz uchun mos keladi. Narxi 149 ming so'mdan. 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan o'lchami esa 162 ming so'mdan. Va so'ng ko'rsatmoqchi bo'lgan ko'ylakchamizga ahamiyat beramiz. Shunaqa chiroyli ko'rinishdagi ranglari bor. O'lchami 2 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan qizaloqlaringiz uchun mos keladi. Narxi esa 182 ming so'mdan. 5 yoshdan 8 yoshgacha bo'lgan o'lchamning narxi esa 209 ming so'mdan. Shunaqa ajoyib ko'rinishga ega. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borishni unutmang. Mitvoy, birgalikda ulg'ayamiz.